Har bir kitob ortida bir taqdir, bir umr va minglab kechinmalar yashaydi. Ayrim asarlar shunchaki o'qilmaydi, u insonni o'ylashga, fikr qilishga va hayotga yangicha nigoh bilan qarashga chorlaydi. Bugun ham ana shunday insonni ma'naviy olam sari yetaklaydigan Farida Afrozning Shur va tanlangan asarlar kitob taqdimotiga yetib keldik. Faridaxonni hammangizni nomingizdan tabriklayman. She'riyat maydoni ham futbol maydoniga o'xshaydi. Bu yerda ham chiroyli to'plar surish, chiroyli she'rlar aytish va juda uzoq umr tilayman, sizga salomatlik tilayman. Bir ta'rif berildikda bir o'tirganda endi ochaman shu ta'rifni. Shoirlarimiz ichida eng nazokatli. Adabiy ma'rifiy tadbirda adabiyotshunos olimlar, yozuvchi va shoirlar, davlat va jamoat arboblari, tarjimonlar, yosh ijodkorlar, kitobxonlar ishtirok etdi. Taqdimot avvalida shoira hayoti, serqirra ijodiy faoliyati va adabiyot rivojiga qo'shgan hissasini yorituvchi videorolik namoyish etildi. Ham faylasuflikni, ham muhabbatni bir o'zida mujassamlashtira oladigan, bir o'zida uyg'unlashtira oladigan ijodkor ekan. Faridaning endi u she'rlari umr o'zi bir kundir, o'sha kun bugundir degan, ertaga bugunni topib bo'lurmi degan. Haqiqatan ham butun odamning hayotidagi eng muhim qirralarni o'zining she'rlariga juda yana o'zbekona qilib, juda tushunadigan qilib, juda ta'sir etadigan yo'sinda aytib qo'yadigan bir katta shoiramiz. Farida Afroz bugungi kunga qadar o'zbek adabiyotiga munosib hissa qo'shib kelayotgan sermahsul ijodkorlardan biridir. Shoiraning bugungacha 30 ga yaqin kitobi nashr etilgan. Uning she'rlari 18 ta xorijiy tilga tarjima qilinib, nafaqat yurtimizda, balki dunyoning turli mamlakatlarida ham kitobxonlar e'tiborini qozongan. Farida Afroz deganda biz zamonaviy o'zbek she'riyatining hozirgi malikasini tushunamiz va o'ylaymanki, u kishini endi ancha nimalar stereotip deydi, ancha o'sha qobiqlarni buzib tashlagan o'zini she'riyati bilan ham va bizda bir gap bor. O'zi so'ziga, so'zi o'ziga o'xshashi kerak, haqiqiy shoir. Mana shu Farida Afroz o'zi so'ziga, so'zi o'ziga o'xshaydigan chin ma'nodagi ilhomni egasi, chin ma'nodagi ijodni egasi. Farida Afroz ijodida so'z shunchaki badiiy ifoda emas, u inson qalbiga yo'l topadigan tuyg'udir. Shoiraning har bir misrasida hayot nafasi, inson kechinmalari va ezgulikka chorlovchi ma'no mujassam. Shoira ijodi musiqa san'atida ham alohida o'rin tutadi. Uning 200 ga yaqin she'ri 50 dan ortiq taniqli san'atkorlar tomonidan qo'shiq sifatida ijro etilib, xalqimizning sevimli taronalariga aylangan. Munojot Ulchiyeva, Yulduz Usmonova, G'ulomjon Yoqubov, Mansur Toshmatov, Zamira Suyunova va boshqa ko'plab san'atkorlar repertuaridan Farida Afroz she'rlari munosib o'rin olgan. Kitobning haqiqiy qadri uning sahifalarida emas, inson qalbida uyg'otgan tafakkur va tuyg'ulardadir. Farida Afrozning bugun taqdim etilgan yangi asarlari ham kitobxonlarni mushohada qilishga, ma'naviy olamini boyitishga xizmat qiladi. Zokir Mo'minov, Akrom G'ulomov bugun dastur uchun.